Assalomu alaykum. Elektromobil sotiladi. Gaz Ayon V modeli 2020 yil ishlab chiqarilgan yangi elektromobil narxi 40200 dollar aytilyapti. Crossover turkumiga kiradi mashinalarda. 600 km yurib berar ekan bitta zaryadka bilan. Maksimal tezligi 175 km. Uy sharoitida 8 soatda 3 fazada esa yarim 30 daqiqa 40 daqiqada zaryad to'ldirib beradi. Zavod tomonidan 5 yil garantiyasi bor. Murojaat uchun telefon raqami 33lik kod bilan 200 06 04.